Ehtiyot bo'l, xola. Soat mana xudo xohlasa 12da. Bugun число necha edi, xolajon? Ketyapmiz, kelamizmi, boshqa yo'q. Kelamiz, xolajon, kelamiz. Hammasini jazosini belgilab bo'lgandan keyin xudo xohlasa qizingizni men o'zim yana uyga olib kelib, biza qildik, qiloldik qizim. Ruhing shod bo'lsin. Endi osmonlarga, jannatga uchib keta qolgin qizim. Yotgan joyi nurga to'lsin deb xayrlashgani kelamiz. Nozima singlim, xudo xohlasa keldik уже biza. Yarmidan ko'piga keldik. Ozgina qoldi yetib kelishimizga. Man ko'zim, ko'nglim yetadiki, adolat уже yaqin orada qaror topadi inshaalloh. Men o'zim sizga va'da beraman. Joyingizni jannatdan qilaman xudo xohlasa. Va o'g'lingizni voyadan keyin o'zini hayotida, bu hayotda o'zi bo'lib, o'zini hayotida chiroyli yashashi uchun men xudo xohlasa bu ishni oxiriga yetkazaman. Ozgina qoldi. Ozgina. Xolajon, sal chekkaroq o'tir.